Men bolaligimdan otam tarbiyasi metodikasi bor o'zini. Ya'ni faqat qattiqqo'llik emas, faqat rag'bat emas, ikkalasini birgalikda olib ketish, parallel ravishda. Misol uchun, men maktabda o'qisam, har bitta 5 olgan bahoyimga dadamni rag'batlantirishi bordi. Shunga men niyat qilib, ko'proq yo bolalikda pulga qiziqamiz baribir, pul uchun harakat qilib, 5 baholarni juda yam ko'paytirib tashlaganman. Shu darajaga borganki, dadamni qarz qilib qo'yganman. Ya'ni undan tashqari, masalan, bolalikda maktabga, maktabdan kelgandan keyin o'yin qaroq bo'lamiz, o'yinga chiqamiz, boshqa qilamiz. O'sha holatda ham birinchi men vazifam, uyga vazifalarim, hamma maktab narsalarimni bajarib bo'lib, keyin chiqishim kerak edi. И mol boqqani chiqib ketardim ko'pincha. Endi yoshlikda qishloqda shunaqa sharoit bo'ladi. O'shanga ham men mol boqqani chiqib ketayotgan paytimda "Kitobing qani?" deb har doim so'ralgan. Qo'limda kitobim bo'lmasa, men chiqib ketolmasdim ko'chaga. Xuddi shunaqa holat bo'lib, baribir yosh bola kitobni qo'yib qo'yadi, boshqa qiladi, o'yin qiladi, lekin baribir har kuni kitob olib boryapmanmi, o'qishga intilardim. Keyin o'sha bizni tuman, So'x tuman bo'lgani uchun, tog' toshlar orasi, shu mozorga yaqinroq joyda mol boqayotganimda o'zimga o'zim fikrlab qo'yganman. Yosh bola bo'lganman, lekin fikrlaganmanda, nahotki shu tog'u tosh orasida tug'ilib, yashab, yana o'lib ketsak, ya'ni dunyo ko'rish niyati, ya'ni dunyo darajasiga chiqolmaymanmi degan narsa bor edi. Ya'ni bizda Qirg'iziston bilan chegara bo'lgani uchun har doim ham shaharga chiqolmaymiz, boshqa narsa bo'ladi, cheklov bor baribir. O'shanda niyat qilgandim, men xudo xohlasa dunyo darajasiga chiqaman va bemalol dunyo bo'ylab o'sha kasbimni, faoliyatimni amalga oshiraman deb niyat qilganman. O'shandan keyin Toshkentga o'qishga topshirganman, chunki viloyatda o'qigandan ko'ra baribir Toshkentda o'qishda farqi bor, chunki muhit boshqa, bu yerdagi talabalarni maqsadlari boshqa, baribir qisman farq qiladi viloyatga qaraganda. Shu yerga kelganda o'zim kursdoshlarim bor edi, ular bilan Germaniyaga ketish yo'li borligini bilganmiz va birgalikda harakat qilganmiz. Birinchi o'sha talabalik paytida borib keldik, 2022-yil. Borib o'sha o'zimiz sohaga yaqinroq bo'lgan tibbiy uskunalar ishlab chiqaradigan zavodda ishlaganmiz. Bizga qiziq bo'lgan, qanaqa tibbiy uskunalar ishlab chiqariladi, nima qiladi va o'sha nemislar bilan birgalikda muloqot qilish qiziq bo'ldi. U yerda ishladik. Keyin yana kelib o'qishni davom ettirdim va keyingi safar o'qishni bitirganimdan keyin, 2024-yil Germaniyani, Germaniya akademiyasi bor, ya'ni Deutsche Akademie deyiladi, va o'shanda tilimni yana ham yaxshilash uchun borganman va u yerda borib tahsil oldim va qaytdim O'zbekistonga. Bu yerda qiladigan ishlarim borligi uchun qaytdim va kelgandan keyin bu yerda asosiy qo'shimcha ishlarim bor, o'shalarni bajarib bo'lgandan keyin Germaniyadan klinikalar bilan muloqot qilishni boshladim. Ya'ni O'zingiz mustaqil? Ha, mustaqil, hech qanday konsalting yoki birovni yordamisiz mustaqil harakat qildim. Juda ko'p klinikalar bilan bog'landik va bir klinikalardan biri men bilan muloqot qilishga rozi bo'ldi va suhbat tashkilladik. Suhbatda men bilan savol javob bo'ldi, aynan nemis tilida, 100% nemis tilida, hech qanaqa o'zbek tili aralashtirish imkoniyati yo'q u yerda, chunki u tushunmaydi. Va unda men o'zim haqimda, kasbiy faoliyatim haqida, qilgan amaliyotlarim haqida gaplashdik va ular ma'qul deb topdi va bizga ish shartnomasini berdi. Shundan keyin elchixonaga hujjat tayyorlashni boshladik va borib ishga joylashdik. O'zbekistondan borganlarni hammasida bo'ladi sinov muddati, Probezeit deyiladi, sinov muddati, va o'sha sinov muddati xudo xohlasa yaxshi o'tdi bizda. Ya'ni ular birinchi ishga olgan taqdirda ham sinab ko'radi, qanchadir vaqt davomida o'sha shifokorni kuzatadi, faoliyatini kuzatadi, atrofdagilar bilan, o'sha nemis tilida kollegalar deyiladi, ya'ni hamkasblar bilan Jamoa. muloqotini, jamoa bilan muloqotini tekshiradi, bilimini tekshiradi, til darajasini tekshiradi va shulardan keyin bizdan mamnun bo'ldi. Va yana bitta quvonchli tarafi, meni ishga olgandan keyin o'sha klinikada yana to'rtta shifokorga bo'sh ish o'rni bor edi va o'sha ish beruvchilar bir qarorga keldi, faqat O'zbekistondan olamiz degan narsa. Vo, zo'r. O'sha to'rtta qolgan shifokorlar ham O'zbekistondan boryapti, xudo xohlasa fevral oyida ular ham ish boshlaydi. Yaxshi.